Assalomu alaykum aka, xush kelibsiz. Nima palov aytasiz aka? Palovlaringizni hammasini yeb ko'rdim. Ha? Ta'mlari zo'r ekan. Menga boshqacha bir необычный bir narsa beringlar. Bo'ldi Aziz aka, kelaman. Hasan, Oh, klientlar необычный narsa so'ratibdi. Ishlatamiz. Bo'ldi, hozir 10 mingta chiqarib beraman. Oya oshiq bo'lmisham. Barchalar maqsudi gulranoya oshiq bo'lmisham. Bilbilim bog' uchra oya oshiq bo'lmisham. O'zi g'oyibliklar yildoya oshiq bo'lmisham. Manzilim bog' uchra bir saroya oshiq bo'lmisham. Ikki odamlik setimiz bo'ladi bu. Bunda ruletimiz, mishak pay go'shtlarimiz, yanında qiymalari bilan. Bu go'sht assortimizda mishak go'sht, payli go'shtlar bo'ladi. Keyin o'zlarimizning rulet bo'ladi. Keyin kolbasa go'shtlardan bo'ladi. Keyin o'zlarimizni firmingni jujamiz bo'ladi. Bu 3-4 odamlik go'sht assorti bo'ladi. Bismillah. Saldi ishqim dilbara jonu jigarim o'tay. Vodariga o'tdi umrim zoya berdim boday. Ohu ko'mag'oni ko'p bir ko'ya oshiq bo'lmisham. Ekber Ash молодец. Topadilar shunday menyularni. Rahmat, Akbar aka, zo'r. Kelaverasiz.